Sen meni xizmatkorim bo'lasan. Hech qayerga chiqib ketma, tushundingmi? Hozir men bitta ikkita ishim bor, to'xta. Seni bitta yuzingni ko'rib olayda, keyin seni yo'qotib qo'ysam, seni qayerdan taniyman? Hozir mana yoqqa to'g'irlab qo'yayin, sen как раз bu yerdan chiqib ketolmaysan-ku. Yo chiqib ketsanmi? Chiqib ketolmasang kerak, sen aqling ham bo'lmasa kerak, mayli. Короче, ey sakrama, tentakmisan, boshing tomga tegyapti. Boshing olsa keyin dabdala bo'ladi. Seni 100 dollarga sotib oldim. Keyin borib 200 dollarga shifoxonada davolatmay. Bo'pti, ketdim men, короче. Janob merni yonida bo'laman. Ketma hech qayoqqa. Jak, eshitdingmi, bu yerga odamcha kelibdi. Ha, mana bu emasmi? Ha, o'sha. O'sha ursang agar senga 100 dollar beraman, isbotlashing kerak. Bo'ldi, bo'ldi, menga taylagin 100 dollarda urib beraman. Bo'ldi. Oldimga kel, bitta uraman bo'ldi. Qochma, baribir yetib olaman. Qochmagin deyapman senga. Qochma, yaramas, qochishini uni. To'xta dedim, yetib olaman hozir. Judayam tez chopar ekan-ku. Bunga yetolmayman deyman. Baribir pulni olishim kerak. Baribir yetib olaman. Voy yaramas.